Mana aziz o'quvchilar, o'quv yilining yarim yilligini ham tamomlash arafasidamiz. Bugun mana shu yarim yil davomida yaxshi natijalarga erishgan o'quvchilarni maxsus diplomlar bilan taqdirlamoqchimiz. Demak, boshladik. Demak, yarim yil davomida o'zining namunali xulqi va a'lo baholari bilan yakunlaganligi uchun Ravshanov Mirvosilni taqdirlaymiz. Marhamat. Tabriklaymiz. Ishlaringizga omad. Xo'p. Qosim va Manzuraxon. Yana sinfimizda shunday o'quvchimiz borki, bu o'quvchimiz Saidullayev Jamshid. Bu o'quvchimiz ham o'zining namunali xulqi, a'lo baholari bilan barchaga o'rnak bo'la oldi. Sizni ham tabriklaymiz. Olgan maqto yorlig'ingizni albatta oyingizga ko'rsatinglar. Xo'p. Endi hammaga ruxsat. Bo'lyapti o'zi menga. Tez-tez qo'ng'ib turibdi-ya. Nimadan ekan? Akajon o'xshatdimi? Yo'q, o'xshamadi. Siz bering. Xo'p. Cool.
Oyjon. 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 Oyjon, turing. Oyjon, turing, turing. Oyjon, turing. Oyjon, ne oldu? Su alıp geleyim sizge. Oyjon. Oyjon, su alıp geleyim. Oyjon. Hı-hı. Şuna kaldı. Ozaq bo'lyanchi yaxshimi? Yaxshi. Bilmadim, shu kunlarda o'z menga nima bo'layapti. Bola ham qo'rqib ketishgandir-a? Ko'zimni ochsam, tepamda yig'lab o'tirishibdi. Uyalib ketdim. Ruxsor. Shu ishimni yakunlab olay. Doktorga boraman, xo'p? Yaxshi bo'lib qolarman. Ishingizdan qolmang. Nima qadaysan, ha? Sizni tashvishga qo'ygim kelmayapti. Sening sog'liging men uchun muhim. Ha, sen kasal bo'lsang, bolalarga kim qaraydi? Ha? O'zingni ehtiyot qilgan, xo'p. Mana choy quy. Qo'ng'iroq qilaman o'zim senga, xo'pmi? Hujjatlar menda. Ko'rib chiqaman, javobini aytaman. Xo'p. Mhm. Xo'sh. Ruxsor. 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 Ey, nima bo'ldi? Ko'zingni och. Ey, qo'rqitma meni, iltimos. Ruxsor. Jamshid. Jamshid. Ruxsora. Ruxsora meni qo'rqitmasin, turki. Ruxsora, suv ber, suv. Ruxsora, o'zingga kel. Ruxsora. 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 O'zingga kel. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom, keling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, o'tiring. Nimadan shikoyatingiz bor? Tez-tez boshim aylanib turibdi. Oxirgi vaqtlar 2-3 marta burnimdan qon keldi. Mana kecha 2 marta hushimdan ketdim. Bu bosh aylanish anchadan beri bormi? Avvallari ham ba'zi-ba'zida aylanib turardi, lekin birinchi marta kecha hushimdan ketdim. Zo'rg'a o'tib keldi, qo'rqib ketdi deysiz. Tanani boshqa joylarda ham og'riq bormi? Yo'q. Qani beroq kelinchi qani. Qani tomog'ingizni ko'ryapsizmi? Tushunarli. Endi hozir bir narsa deya olmayman. Tahlil topshirmasdan turib bir narsa deyish qiyin. Hozir tahlillarni yozib beraman, barchasini topshirasiz. Ertaga javob chiqqandan keyin tashxis qo'yamiz, xo'pmi? Hozir. Hamshira. Keling. Labi. Hozir bu opangiz bilan birga barcha tahlillarni birgalikda yurib topshirasiz, mana. Keyin javobini menga olib kelasiz, xo'pmi? Keling. Boringlar. Rahmat, doktor. Siz to'xtang. Ha? O'tiring. Labi. Xotiringizni kasalxonaga yotqizmasak bo'lmaydi. Nega? Yotmasa bo'lmaydimi? Bo'lmagan uchun aytyapman-da. Ishqilib, yomon kasal emasmi? Bugun hamma analizlarni topshiradilar. Ertaga javob chiqsin, keyin gaplashamiz. Qachon yotqizamiz? Bugun. Hoziroq yotishlar kerak.
Hozir. Shunam yana ekan a. Adajonisi. Kasalxonada hech ham qolgim kelmayapti. Ko'nglim bo'lmayapti. Ko'p qolib ketmaysan-ku. 3-4 kun davolangan, ha? Sal o'zingga kelib olgan. Bolalarga kim qaraydi? Sen xavotirlanma, men borman-ku. Bir amalimiz. Asosiysi sen sog'ayib kelsang bo'ldi. Ayla. Endi bora qoling. Bolalar bir o'zi qolib ketdi. To'g'ri aytasan. Unaqa ertalab oxirga kelaman, xo'p? Kerak bo'lgan narsani olib kelaman. Ha, yaxshi tamom. Ishqilib og'ir kasalmasmikan? Tezroq tuzalib ketsin-da. Ruxsor, Ruxsor. Sendek farishta. Pokiza ayol ham kasal bo'ladimi? Qanday go'zalsan, qanday go'zalsan. Borgan sadranging so'lib ketyapti-yu. Iloyim, baxtimizga. Baxtimizga sog' bo'lgan. Ota xolasi yaxshi bo'lsin. Shifosini bersin. Voy, Jamshidjon, o'g'lim. Ruxsora, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshi. Ha, yaxshi. Ko'rinishing yaxshi. Jamshidjon. Oyjon. Men biroz kasal bo'lib qoldim-da. Sizlarga kulchalar pishirib bermoqchi edim. Xudo xolasa tuzalib kelsang, albatta pishirib berasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nega yig'layapsan? Oyjon, men yig'lamayapman, siz yig'layapsiz-ku. Men yig'layotganim yo'q. Seni ko'rib xursand bo'lib ketdim. Jamshidjon, doktor amakilaring onajoning tezroq tuzalsin deb-chi, ukol qilishyapti-da. Shuning uchun ukol qilgan joyi og'riyotgan bo'lishi mumkin-a onasi? Hali tuzalib uyga chiqsam, senga varaq yasab beraman. Ana bu do'konni olgan varraging bor-u? Ha. Uni ukangga berasan, xo'pmi? Ha, aytgancha, mana bunda issiq sho'rva bor. Yo'q. Qo'ysang, qo'yib beraman. Sal turib icharman. Nimaga? Ishta ham yo'q. Issiq ichsang bo'lardi-da. Jamshidjon, sen ichib ola qol. Yo'q. Kel ichib qo'yaman. Yo'q, chunki labda siz ichib oling. Ay, mayli. İşte qiyin bo'lganda sig'di ichib olgan, xo'pmi? Doktor bilan uchrashaychi, analiz javoblari chiqqan bo'lishi mumkin. Hozir kelaman. Dorilarni vaqtida iching. 3 kundan keyin yana kelasiz, maylimi? Xo'p, yaxshi boring. Xayr, sog' bo'ling. Doktor, taqdirlar chiqdimi? Hozir siz yoningizga ketayotgandim. Afsuski gumonim to'g'ri chiqdi. Xotiningizda saraton, ya'ni rak kasalligi aniqlandi. Afsuski juda ham o'tkazib yuborib olib kelgansiz. Ancha rivojlangan kasallik.
Endi nima bo'ladi? Endi qiyin bo'ladi sizga. Yo'q, meni o'ylamang. Davolay olasizmi? Qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Hammasi Xudodan. Yo'q, har bir kasallikning davosi bor deyshadi-ku. Opajon, iltimos davolay. Yangi mashinam sizga. Sizning qo'lingizdan keladi-ku. Yo'q demay. Bu kasallik oldida tibbiyot ham ojiz ekanligini yaxshi bilasiz. Mayli umidsizlikka tushmang. Xudodan so'rang. Balkim hammasi yaxshi bo'lib ketar. Hozir bir narsa deya olmayman. To'g'ri tushuning. Hammasi Xudodan. Bolalarim hali yosh edi-da. Ay, o'zingiz ham yoshsiz. Xotiningiz ham yosh. Mayli. Umidsiz bo'lmang. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Dada. O. Rad bu, qisqa chubaqami? Ha, shunaqa bo'lam, shunaqa. Qisqa chubaqa degan kasallik ham bormi? Bor ekanda, bolam. Shunaqa kasallik ham bor ekan. Nomi o'tsin bu kasallikni. Lekin sen xavotirlanmagin, xo'p? Xo'p. Xudo xolasa doktorlar oyini davolab, tuzatib beradi, ha? Ha. Faqat shu oyijonni ko'proq ukol olish kerak-da. O'zing bilasan, ukol qilingan joyda og'riydi. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. Dada, nima bo'ldi? Hayolim ketib qopti. Qo'rqib ketmadim? Yo'q. Oyijon, men sizdan so'rab ketdim. Nima kasal bo'ldingiz? Tezroq tuzalib qoling. Siz bo'lmaganingizda men uxlolmayapman. Tezroq keling, oyijon.
Endi nima bo'ladi? Kasallik borgan sari kuchayib boryapti. Xotinimni og'riqdan dodlagani dunyoni larzaga solyapti. Ha. Hatto hamshiralar, begona bemorlar ham yig'lab yuboryapti-yu bu dardga. Yaxshiyam farzandlarim buni o'rgani yo'q. Boshim qotdi. Nima qilsam ekan, a? Ey Xudoyim. Xudo sevgan bandasiga dard beradi degan gap rost ekan. Mushtipargina xotinim, a? Shunchalar ham sevimli bo'ladimi, a? Almardon, biz qo'limizdan kelgan barcha muolajalarni qildik. Endi bu yog'iga peshonasiga yozilgan bo'ladi. Bu yerda yotavergani bilan ahvoli og'irlashsa og'irlashadiki, lekin yaxshi bo'lmaydi. Olib ketganingiz yaxshi. Mayli, Alloh o'zi shifo bersin. Oyimiz o'tsalmasdan olib ketyapmiz. Biz bilmagan ekanmiz, bolam. Oy uyda tuzalar ekan. Bunda doktorlarning nimaga kerak bor? Ha. To'g'ri aytasan. Rostdan ham. Tuzatmasa doktorlarning nima keragi bor? Ha. Qatta o'g'andi, doktor bo'lmoqchi edi. Endi hech qachon bo'lmayman. Bunaqa deman, bolam. Yaxshi o'qisang, yaxshi doktor bo'lasan. Ha? Ular yaxshi o'qimagan ekan-da. Bor. Qanisalar. Qiling o'sha qo'lingizni. Qayerdasiz? Kelib qoling. Ah.
seni ham qiynab yubordim-a? Yo'q, ajon. Tuzalaman. Hali tuzalib ketaman. Hali sizlarning to'yingizni ko'raman. Uyimizga chiroyli-chiroyli kelinlar keladi. Ha, ajon. Rusijon. Uzimir ketadi o'g'lim. Akangni ko'p qiynamagin, xo'p? Sho'xlik qilavermasin. Men tuzalib ketgungacha sizlar aqlli, yaxshi bola bo'lib yuringlar, xo'p? Xo'p. Sizlarni hech kimga bermayman. Hech kimga bermayman. İlahi amin. Allah sabır versin, joylar cennetten bulsun. Korun Allah sağlasın. Allah. Dursun. Allah sabır versin, kurma. Ben de diyeceğim. Raflette kopmuzdu. Keselim, otuz organ ekenmiz. Ne gündeydiysen dostum. Ahir biz kurduk ki, karab turganın yok ki. Bir erkak bo'lsa senchalik bo'lar. Qo'lingdan kelgan barcha ishni qilding-ku. Bu yog'i endi peshonasida bor ekan, nima deymiz bo'lsin. Lekin farzandlar-ku deb qolib ketdi. Axir sen borsang-ku, o'zingni qo'lga ol. Ular uchun ham yashashing kerak. Ular uchun ham otasan, ham onasan. Qolaversa biz bormiz. Biz qarab turmaymiz-ku, do'stim. Muhimi bardam bo'l, o'zingni qo'lga ol, siqilma do'stim. Hammasi hali oldinda. Rahmat, yaxshi yonmasdan. Ilohi amin. Alloh taolo mana shu qabristonda yotgan hammalarni joylarini jannatdan qilgan. Jumladan ruhsorlarni oxiratga obod qilgan, gunohlarini kechirgan, jannatdan qilgan. O'zing rozi bo'lgan Alloh. Jamshidjon? Ha. Nima yig'layapsan, bola? Oldi va'da berdim. Faqat bajaramadim. Qanaqa va'da? Katta bo'lganimda mashinaga qo'yimni o'tkazib, shaharda aylantirishga. Baraka top, o'g'lim. Baraka top. Hojonim, bu gaplarni eshitib yuqoridan seni meni hammamizni ko'rib xursand bo'lib turibdi. Ruhlari shod bo'lyapti. Baraka top. Ketdik. Ada. Ruhlar seni ko'radimi? Albatta. Ruhlar hammamizni ko'radi. Bir rivoyat eshitgandim. Aziz rostmi? Xo'p. Qadimda bir yigit bo'lgan ekan. U yigit maishatni, ko'ngil xushligini, xullas o'yin kulguni yaxshi ko'rar ekan. Lekin bitta ona joniga umuman e'tibor bermas ekan. Kunlar o'tdi. Ona dunyodan o'tdi. O'g'ilni esa ko'zi kech ochilibdi. Ona o'lgandan keyin o'g'il ona qabriga kelib har kuni yig'lar ekan, dod solar ekan. Bir hovuch tillani olib qabrni ustidan aylantirib separ ekan. Shunda qabrdan bir nido keldi. Ey notavon o'g'il, nimalar qilyapsan? Mana shu ishingni men tirik paytimda qilsang bo'lmasmidi?
Endi bir qop tilla sepsang ham foydasi yo'q. Men sendan rozi emasman debdi. Onang esa sendan, ukangdan bizdan rozi bo'lib ketdi. Sen besh baholarga o'qisang, a'lochi bo'lsang, ota-onangga rahmat degan so'zni olib kelsang, oying ham xursand bo'ladi. Men ham xursand bo'laman. Xo'p, bolam? Xo'p. Har doim yaxshilik qilgan. Qana choyich. Ovqatingni yemayapsan? Yegim kelmayapti. Voy, ovqat yemasa kasal bo'lib qoladi-ku, Xurshidjon. O'zim yedirib qo'yayim senga, ha? O'zim yedirib qo'yaman. Qani, ana. Mazali ekanmi? Endi ol, o'zing ye. Xo'p. Dada, qachon o'yin qiladilar? Oyimi. Yana ozgina kutaylik, xo'pmi? Oyjoning boshqacha bo'lib, yosharib, chiroyli bo'lib keladi, xo'p? Aloqat yel. Kel Jamshid. Uni qayerdan olding? O'zim tayyorladim. O'zing? Ha. Kim o'rgatdi? Oyim o'rgatdi. Oying? Ha. Oyim. Jamshidjon salat tayyorlabdi, ha? Qani? Olinglar-chi. Biroz mazali chiqdi-da. Xuddi oying tayyorlagandek bo'ldi. Olinglar. Ovqat yeymiz, keyin dars qilamiz. Rustam, ish rejini ko'rib chiqdim. Biroz kamchilik bor. Ha? Yo, hozir o'g'lim bilan dars qilmoqchiman. Xo'p, keyin gaplashaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, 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 xo'p. Jamshid, ke o'g'lim dars qilmaymizmi? Ke. Dada, qaray, biz ham maktabda berishdi buni. Yo, yo, yo. Maqtayorliqmi? Ha. Zo'ru. O, bu a'lochilarga beriladi degan-ku? Ha. Ne xursand bo'lsan? Oyim qo'rqmayapti ularda. Oying? Oying hayot bo'lganda bu maqtayorligini ko'rib o'ziga sig'magan bo'lardi. Lekin sen-chi xafa bo'lmagan? Oying seni, meni, ukangni, hammanichi tepadan qarab turibdi. Kuzatib turibdi. Besh baholga o'qisang, a'lochi bo'lsang, har doim kulib yursang, oyijoning xursand bo'ladi. Xo'p? Xo'p. Xo'sh, nimadan dars qilamiz? Matematika. Ha, matematika, ha? Oyimni eslardan chiqolmasligi. Nimaga unaqa deysan? Oyingni esidan chiqmaysan, bolam. Chiroyli tushgan ekansan-a?
maqtov yorliq rostdan senga berdimi? Ha. 5 oy aning uchunmi? Ha. 5 oy olyapsanmi o'zi? Ha, olaman. Qani kundaligini ko'rsatchi, qayerda? Xo'p, keldim. O'zim olaman. Nechta 5-chi bor ekan, Jamshid? Bunni yo'q yuribsan. Onamni Hitlerga kelsin deb. Kepsizdi opa. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Ha. Bolalaring yaxshimi? Rahmat, yuribmiz sekin. Avval ukam bor edi, ko'rib kelay deb kelmaysiz ham, bormisiz? Ha? Voy uka. Hozir birov-birovdan o'p keladigan zamon emas. Ish, ish, faqat ish, yana ish bo'lib qolgan. Ish ham bor bo'lsin-da. Ha. Almardon? Abi. Shu desangki, biz opa-singillar maslahatlashib, senga bir ayol topib qo'ydik. Seni uylantirmoqchimiz. Zahjon qo'yi kerak emas. Voy. Jamshidjon, bu nima deganing, bolam? Axir sizlarni ovqatinglarni qilish kerak, kiringlarni yuvish kerak, supir-sidir degandek. A bu ishlarni kim qiladi, bolam? O'zimiz qilamiz. O'zingizlar qilasizlar. Hali sen kichkinasan. Bularni hammasini tushunmaysan. Lekin baribir bir uyga bir ayol kerak, bolam. Onamni o'g'dinlarni hech kim bosolmaydi. Jamshid, o'g'lim, bor, darsingni qur, bor. Mayli opa, bu mavzuni keyin gaplashaylik, xo'p. Bizda hammasi yaxshi, bizdan xavotirlanmang. Choy iching. Bolalaring kichkina. Hali ko'p narsani tushunishmaydi. Lekin o'sha biz topgan ayolga sen o'ylamasdan ham uylanib olishing kerak, bilasanmi, uka? Opajon, Jamshidning gapida jon bor. Rostoraning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Bilaman. Ruxsorani unutolmaganingdan ham uylanging kelmayapti, uka. Hammasini tushunib turibman. Lekin baribir, qachongacha bunaqa yolg'iz yurasan, ha, uka? Manzuraxon onasiga nima olib bermoqchisiz? O'z qo'llari bilan ko'ylak tikib bermoqchilar, juda ham yaxshi. Qani Jamshid nima deb yozibdi? Demak, Jamshid onasiga gul olib bermoqchi. Jamshid biroz soddaroq bo'lib qolibdi. Xayolimga boshqa ish nima kelmadi, ustoz. Oy, yo'q, gulni kim deb berasan? Og'irlashma uchun deyman. Burasini, bu nimasi? Bu dars-ku. Aka, oyim bo'g'anlarda hovonlarni o'xshatib o'ynatib yurardilar ya. Sog'indingizmi?
Judayam sog'indim.